Avvalroq joriy yilning 10-dekabr kuni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Obid Asomov o'tkir yurak xuruji bilan poytaxtdagi Birinchison shahar klinik shifoxonasiga joylashtirilgani haqida xabar bergan edik. Obid Asomov bugun 14-dekabr kuni 55 yoshida o'tkir infarkt xastaligidan vafot etdi. Bu haqidagi xabarni Asomovning yaqinlari tasdiqladi. Eslatib o'tamiz. Obid Asomov joriy yilning 22-oktyabr kuni 55 yoshni qarshilagan edi. Kanalimiz nomidan Obid Asomovning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildiramiz.